Marhamat. Munosabat ko'rsatuv ishtirokchilari. Biz xususiy sektor tomonidan bir qo'shimcha qilmoqchi edim bu borada. Men xususiy o'quv target o'quv markazi rahbariman. Mana xususiy tomondan gapiradigan bo'lsam, mana sizlar hozir talabalar, mana bizga ham qancha talabalar ish so'rab kelishadi. Universitetda dars beradigan o'qituvchilar ish so'rab kelishadi-da, mana bizga endi o'quv bo'lgandan keyin o'qituvchilar asosan keladi. Jamiyatda bo'shliqning juda katta bir joyi, o'sha haqiqatan ham tajriba yo'q. Talabani hech kim xohlamaydi ishga olishga, uni chunki tajribasi yo'q. Amaliyot o'tamagan demoq. Amaliyot yo'q. Endi qaranglar, amaliyot yo'q deb ham bo'lmaydi, chunki amaliyotni qayerda o'tasin u? Agar amaliyotni davlat tashkilotida o'taydigan bo'lsa, maktabda o'taydigan bo'lsa, menga unaqa xodim kerak emas. Chunki maktabdagi o'sha eskilikni o'rganib keladigan bo'lsa, unaqa amaliyot kerak emas. Amaliyotni qayerda qilish kerak? Mana meni taklifim. Amaliyotni universitetlar xususiy sektor bilan bog'lash kerak. U davlat korxonalarida emas, u xususiy sektorlar bilan shartnoma qilish kerak, kelishuvlar qilish kerak. Yaxshi talabalarda konkurs uyushtirish kerak. Yaxshi talaba o'qiyaptimi? Uni xususiy sektorga olib borib amaliyotga qo'yish kerak. Xususiy sektorga men misol uchun ochiqman. Kelsin zo'r mutaxassislar, zo'r talabalar, tajribasi bo'lmasin, men beraman tajribani. Lekin boyagi o'zini darajasi to'g'ri kelmaydigan keladigan bo'lsa, menga ham yoqmaydi unaqa. Haligi qo'pol qilib aytganda to'nkalar deydi-ku. Pul bilan kirib olgan o'qishga super kontrakt to'lab o'qiydi, lekin davlat ajratib bergan o'sha super kontrakt imkoniyatini ular qo'shtirnoq ichida to'nkalik qilishadi. Pulni kirib oldi, lekin kirgandan keyin nima qiladi u? Koridorda bitiryapti. 4-kursda kelyapti-da, men ishlasam bo'ladimi deydi. Nimani o'rgangansan desa, ofitsiantlik qilganman deydi. Qarang, bitta yana bo'shliqda, jamiyatdagi bo'shliqda, talabalik davrida borib tur, 1-2 kursligida ofitsiantlik qilib turib, 4-kursda kallasiga tepib qoladi-da, men o'zim sohamda ishlashim kerak deydi-da, sohasi bo'yicha ish qidirishni boshlaydi. Qani universitetda kim maslahat beryapti? Bir maslahatchi inson bo'lib talabalarni yig'ib, sizlar mana bu sohadasizlar, shu soha bo'yicha xususiy sektorni qidiringlar, o'sha yerlarga borib bepul ishlashni yo'lga qo'yish kerak. Bizni talabalar xohlamaydi borib bepul ishlashni. Qachonki bepul ishlagandagina u tajriba ola oladi. U davlat sektoriga borib turib volontyorlik qilib choy damlab yursa, agar qo'shtirnoq ichida, u qanaqa tajriba oladi? Biz hozir jamiyat ko'tarmaydi, raqobat ko'tarmaydi hozir siz aytgan narsani. Ya'ni xususiy sektorga kiradigan har qanday inson hozir biz qachongacha ko'tarmaydi, biz tayyor emasmiz, biz harakat qilaylik. Bugungi kunda davlatimiz rahbariyati aytyapti, yoshlarga imkoniyat beringlar deyapti. Mayli, xato qilsin, lekin o'rganadi. Lekin o'rganadi. Mana shu narsani imkoniyatni qayerda berish kerak? Imkoniyatni xususiyda berish kerak. Xususiyda imkoniyat bo'ladi, u tanlash huquqiga ega. Shunday. U o'zi xohlagan odamini, bilimiga ishongan odamni oladi. Mana shu yerda men xo' qarindoshi bo'ladi, xo' begona. Bu yerda taklifim bor, mana ekspertimiz juda ham zo'r narsa aytdilar. Lekin degan joyi bor. Biz chet eldagi o'quv tizimini, hamma tizimni havas qilamiz-u, nima harakat qilyapmiz? Harakatni nimadan boshlash kerak? Mana sizlarda deputat, yosh deputatlar, yosh ishlar qilyapmiz, yo'l xaritasi. Hozir gapimni bo'lmaydi. Aybimizni tan olmayapmiz. Qarang, mana yoshlar kelgansizlar, men sizlarga bitta kichkina maslahatim. Men o'zim 2015 yilda UzLiDeP partiyasiga a'zo bo'lib, boshlang'ich partiya rahbari bo'lib va 2017 yilda shu partiyani tashlab chiqib ketganman. Nimaga? Men u yerda o'zimni o'sishni ko'ra olmaganman. U yerda rivojlanish yo'q. Faqat uni qil, buni qil, faqat hali eski sistemani ichida yurishim kerak bo'lib qoldi. Lekin men uje chet elda institutni bitirganman. Menga uje innovatsiya kerak, men g'oya qilishim kerak, men fikrlashim kerak. Lekin ularga meni fikrlashim qo'pol qilib aytganda yoqmagan. Ana endi men sizlarga hozir mana yoshlar parlamenti tashkil etilibdi, bir kichkina bir iltimosim bo'ladi. Qanaqa? Mana bular aytdiki, chet eldan o'rganish kerak. Maqolani o'qib ko'rdim. Yoshlar parlamentining yana bitta fraksiyasi deymizmi, bir faoliyatidan bir turi jamiyatga kadr yetkazib berish. Agar siz hozir berdi har bitta yoshlarda yoshlar parlamentiga tanlab saylov asosida oladigan bo'lsangiz, bularni har bittasini o'qitishingiz kerak. Albatta. Bularni o'qitishingiz kerak qanaqa? O'sha chet elda sistemasini o'rgangan holda. Agar siz uni olib yana eski sistemaga olib kirib o'qitadigan bo'lsangiz, bular o'smaydi, menga o'xshab qochib chiqib ketadi. Bularni yangilikka olib borishingiz kerak. Nimadir yangilik, bularni fikrlashga undashingiz kerak. Mana chet elda institutda o'qiganmiz, unda bizni 1-kursligimdan majbur qilgan fikrlashga. Mustaqil assignment deydi inglizchasiga, o'zbekchasi kurs ishi. Majburiy kurs ishiga qo'ygan 1-kursligimizdan.
Uşu biz nima bo'lgan, majbur bo'lganmiz izlanish qilishga, internetni titkilashga. Hattoki xususiy sektorga chiqqanman men shaxsan o'zim. Iltimos qilib chiqqanman. Yordam bering, o'sha ishingizdan ozgina o'rganaylik. Biz uni assignment berdi, unaqa imtihonga biz topish tayyorlanishimiz kerak. Mana qilgan ishim xususiyga borganman, davlatnikiga emas. Ko'ryapsizmi? Sizlarga mana shu maslahatimni hisobga olsanglar, bu yoshlar parlamentda uzoq yashaydi. I rivojlanadi. Agar siz buni har bitta yoshda olib qo'yib, faqat eskiligida o'qitadigan bo'lsangiz, unda foydasi yo'q. Jamiyatga bunaqa kadr kerak emas. Nima, hozir u yoqda mustaqil fikrlashga majburlaydi-yu, endi bu eski tizim deyapsiz, bizani hozirgi universitetlarni aytayapsizmi, ta'lim tizimini? Mana. Yo, endi to'g'risini aytavering undan. Bularda o'rgatmaydimi deysiz? Oshkoralik nuqtai nazaridan. Yo, xususiy fikrlarda mana majbur. Demak, bular bizada ham majbur bo'lsa, fikrlashga yaxshi-ku. Xususiy oliy ta'limda o'qiyman. Shu joriy qilinsa. O'sha bilimi o'ziga yarasha talabalarni ham qamrab olib, ularga ham o'sha jarayonga moslashishga yordam berishimiz kerak-da. Yo'q, unda rivojlanish bo'lmaydi. Mana shu gap o'shanda bo'ladi. Hammaga bir xil imkoniyat bersangiz rivojlanish bo'lmaydi. Yo'q, qolib ketadi-da, xuddi raqobat. Talabalar raqobatda bo'lishi kerak. Raqobat yo'q joyda rivojlanish yo'q. Insonlar bir-birini tarbiyalasa, muhit o'zgaradi, yoshlar kuchayadi. Mana shu yo'qotilgan avlodga olib kelmaydi. Jezur mavzuni ko'tardi Qudus aka. Hozir bu yerda davramizga biz o'zimizda o'quv markazimiz bosh mutaxassisini olib kelganmiz, o'qituvchi. Chet elda ma'rakasini olsin. Keling, shularga so'z beraylikda. U aynan o'qituvchi bo'lib turib, fikrlarini eshitaylik. Xuddi marhamat. Assalomu alaykum hammangizga. Mani ismim Shahzod, Target o'quv markazida. Endi qarama-qarshi tomon bo'lish kerak-da mana bular opponent. Marhamat. Qarib 2 yildan buyon bosh mutaxassis vazifasini o'tayman va o'zim ingliz tilidan o'sha chet elda o'quvchilarni chet el universitetlariga tayyorlashda, ya'ni o'sha IELTS kurslari deymiz, o'shalarga tayyorlashda yaqindan yordam beraman va begistikani o'sha barcha metodlar orqali mavzuga o'taylik. Ko'rganimiz. Vaqt g'animat, marhamat. Men hozir juda ham ko'p fikrlarni eshitdim. Hammamiz mutaxassis, quruvchi dedik barchamiz. Lekin avvalambor farzandni dunyoga kelgandan keyin uni ota-onasi kimligi haqida hali gapirmayapmiz. Mana oiladagi muhitga keldilar, lekin undan ham pastroq qismiga o'tmadik. Ya'ni ota-onalarimiz, bugungi kundagi ota-onalarimiz farzandni avvalambor eshitishga, ya'ni farzand bizda bitta kuchli narsani bilishimiz kerak. Farzand do'st orttiradi. To'g'rimi? Farzand do'st orttirgan. Bu do'st orttirish degani bu, ya'ni uni bir boshqa bir odamga, ya'ni o'zini oilasidan tashqi odamga o'zini ishonchini bildirgan degani. Ya'ni bunda ishonchini bildirish uchun, demak, uni uydagi muhiti ishonch bildira olishki yoki o'sha ishonchini qozona olmaydigan bir muhit hisoblanadi. Ya'ni ota-onalarimiz farzandlarimizni eshitishmayapti bugungi kunda. Farzandlarimiz mana o'zimiz chet el seriallarini ko'ramiz yoki keling mana chet el filmlarini ko'ramiz. Farzandlarini ota-ona uxlashidan oldin 10 daqiqa bo'lsa ham kitob o'qib beradi. Kimda bor hozir? Qaysi ota-ona hozir farzandiga 1 daqiqa bo'lsa ham kitob o'qib beradi? Qanaqa kitob bo'lishidan qat'iy nazar. Undan keyin mana biz gapirdik, farzandlarini olib borib institutga qo'yadi yoki farzandini kelajagi uchun tanlaydi. Qachongacha? Qachongacha farzandlar bir ota-onasiga kelib, "Xo'p, mana men bugundan boshlab men bu narsaga juda ham qiziqishim baland." Ota-ona nima deyish mumkin? "Yo'q, men senga bu narsani umuman qilib berishim mumkin emas" deyish mumkin yoki "Mani ishim juda ham ko'p" deyish mumkin. Undan tashqari bizda muhit dedik. Muhit yaratishimiz uchun ota-onani o'zidan avval bu narsa boshlanishi kerak. To'g'rimi? Boshlanmasa-chi, mana har qanday ota-onadan so'rang, bizni umrimiz bu hozir biz hammasiga o'zimiz aybdor, katta avlod. Chunki Alloh hammani iste'dod bilan yaratadi. 47 ta institutga kirdi qizimiz Gulruh, shunga o'xshab hamma kirardi. Lekin biz butun umr bo'yi nima qildik? Tadbirbozlik. To'g'rimi? Endi davom etamiz. Oilada so'rang, eng katta pul nimaga sarf qilinadi? To'y qishamat, to'y, orzu havas, to'y, maraka, ovqat, to'y, maraka. Shu ovqat bilan maqtanish darajasiga tushdik. Chet elda kuladi. Endi pul sochib yotibdi bolalar, sizlarga o'xshagan. Ay, uyat, sen 100 bin dolar aylık almışsan mı pul saç gibi? Bitti, makala okudum internette. Şu mentalitet keçe 5. üstü kanday aile, ota onaların kaytaramız. Avlatlar aram münasabat deyelim. Okudum internette, kareyle bana. Makala şuna kadar yazılı yaptı ki, Uzbek halkı çet elge bağırıp işliydi. Peşine terisi 24 saatle işliydi de, pulunu uyge cönatıp, uy kuradı, toy kıladı.
yana qaytib borib, yana ishlaydi. Hindiston aholisi qanday qiladi? Arab amirligiga kelib turib, mardikor bo'lib ishlab, peshini terib pulini topadi. Bolasini o'qishiga tikadi. Bolasini o'qitadi. Bolasi ertaga ulg'ayganda otasini chaqirib oladi-da, qora mehnatdan chiqarib olib, otasini rohatga olib keladi. A bizda ota-onalar nima qilyapti? Borib Rossiyada qora mehnat qilib turib, topgan puliga uy quradi, mashina oladi, to'y qiladi. To'yim zo'r bo'lsin, uyim qo'shnininkidan baland bo'lsin deydi. Lekin mana shu oddigina bir hindistonchalik, bir nima deydi, Hindiston bizning madaniyatimizdan juda ham past yuradi. Chunki ular mana biz bo'lganmiz chet elda, juda bir oldida tura olmaysiz. Shunaqangi bir fikr kerak. Mayli, ularga anaqa qilmaylikda o'zimiz. Shundan o'rganaylik demoqchiman. Ha, bu ijobiy. Shuni investitsiya bilasizmi? Toki ota-ona. Eng kambag'al insonni bolasiga ham eng mana mashhur Harvard universitetlari ham 100% grantlar bergan. Otasi prokuror bo'lgani uchun o'qishga kirmaydi. Bola qanchalik fikrlay olyapti? Qanaqa jamiyatda o'sgan bola? O'shanga qarab boya shaffoflik haqida gap gapirdik. Bu dahshatli, bu dahshat. Ortasidan qo'yadigan bo'lsak, biz yechim topolmaymiz. Yechim shunday, qarang. Olimpiadani xususiy sektorga o'tkazish kerak. Mana men Xudoga shukr o'zimni 9 yoshli, 10 yoshli o'quvchilarimiz, qarang, 9-10 yoshli o'quvchilarimiz Tailandga borib, butun dunyo bo'yicha 3-chi o'rinni olib keldi. U mana shu o'zimizni o'qituvchilar tayyorlagan. Mana mentalni arifmetika degan shunaqangi zo'r soha bor, chet eldan kirib kelgan. Lekin bitta achinarli holat men sizlarga aytaman. Maktabgacha ta'lim vazirligiga xat bilan chiqdim. Mana shu mentalni arifmetika fanini maktabga kirgizaylik desam, nima javob berdi bilasizmi? Sen shu yerda ham o'zingni manfaatingni o'ylab pul ishlamoqchimisan dedi. Har kim o'ziga qarab to'n bichadi. Ko'ryapsizmi? Men o'zim inisiativa bilan chiqib, men o'qituvchi olib boraman, men kadr yetkazaman. Faqat maktab o'quvchilarini biriktirib beringlar, joy shakllantirib beringlar. Men kadr olib kiraman maktabga desam, sen o'zingni manfaatingni o'ylayapsan deb menga ruxsat berishmadi. Mana sizga ochiq haqiqat. Uzr, gapingiz bo'ldi. Mana siz aytdingizki, yechim deyapmiz. Uji jamiyat o'zining yechimini topdi. Biz hozir bu kamchiliklar orqasidan quvishimiz shart emas. Deputatlarimiz chiqib, hozir nimadir o'zgartirib olish shart emas. Nimaga bilasizmi? Prezidentimiz zo'r bir g'oyani ilgari surdilar. Chet el universitetlarini, xususiy universitetlarni O'zbekistonga olib kirishni g'oyasi surdilar. Bu nimani beradi? Jamiyatda raqobatni kuchaytiradimi? Xususiy maktabga ruxsat berildimi? Xususiy bog'chaga ruxsat berildi. Berildi. Kecha aytildi. Chet el universitet, chet el maktablari O'zbekistonga kirishni boshladi. Mana shu raqobatni o'zi bu jamiyatdagi kamchiliklarni yopib ketadi. Biz shart emas hozir nimadirni orqasidan quvishimiz. Universitetini bitirib chiqib aytgan 3 baholi mutaxassis chi, hali necha yil chiqadi? Yursin u. Yursin, 3 bahosini olib yurursin. Lekin xususiy maktabni, xususiy universitetni bitirgan talaba yaxshi joylarga ishga joylashib ketadi. To'g'ri aytayapti. Bu yilgi o'qishni tamomladim. Real voqeani aytaman. Mana shu o'qishni tamomlagandan so'ng 23 nafar talaba bitirdik. 90% haligacha ish topgani yo'q. Deyarli 100% ish topgani yo'q. Chunki bu nimaga sababi? Xususiy universitetni bitirganlar joylarni egallab ketgan. Eng asosiysi e'tibor qaratish kerak. Bitta narsani hisobga olinglar. Yoshlar parlamenti nima uchun tashkil qilingan? Bitta kichkina men o'zimni shaxsiy fikrim, yoshlar ittifoqidan yetarli darajada kadr yetishib chiqmagandan so'ng, yoshlar ittifoqi o'zini bor kuch g'ayratini oshkora qila olmagandan keyin parlament majbur bo'ldi yoshlar parlamentini ishlab chiqishga. Shu narsani esinglardan chiqarmanglar. Sizlarga raqobatchi bu yoshlar ittifoqi. Demak, sizlar uchun jamiyatda raqobat paydo bo'ldimi? Ana endi o'sish boshlanadi. Oldin faqatgina yoshlar ittifoqi edi. Ana endi yoshlar parlamenti, yoshlar ittifoqi. Ana endi sizlar shunaqangi raqobatni vujudga keltiringlar. Ana unda uje sizlardan chiqsin zo'r kadrlar. Xususiy sektor ham sizlardan olsin kadrlar. Siz beraylik, mana marhamat. Davlat tashkilotlar. Zoom orqali. Hozirgi fikringizni salgina o'zgartirishingiz kerak. Aslida hozir ozgina xato yo'l qo'ydingiz, ya'ni mustaqil fikrlarida. Ha, mustaqil fikrlar. Endi hali yoshsiz, sizga mana hayotiy tajribamdan sizga bir misol aytaman. Siz agar qaysidir ish beruvchini oldiga yoki davlat rahbarini oldiga borib turib, men nima qilishim kerak desangiz, sizni ishga olmaydi hech kim. Biz agar siz sizning korxonangiz yoki sizning bo'limingizda men keladigan bo'lsam, men mavnaqa o'zgarishlar qilaman. Men o'zimda mavnaqa imkoniyatlarim bor. Men shu imkoniyatlarimni sizning korxonangizga o'tkazaman. Men o'zimni hissamni qo'shaman desangiz, o'shandagina sizni ishga olish mumkin. Lekin fikrimiz bir xil, rahmat. Yo'q, siz aytdingizki, men boramanda nimadir men nima qilish kerak. Ramziy ma'noda, bular to'g'ridan to'g'ri borishmaydi. Ramziy ma'noda aytayapman. Yoshlar parlamentiga yana bitta yozib olsalaring ham yaxshi bo'ladi, bitta zo'r taklifim. Qizlarimizni oliy o'quv yurtlariga o'qishini juda qattiq targ'ibot qilish kerak. Nima uchun? Bizni o'zbek mentalitetimizda
judayam ko'p ota-onalar qiz bolani o'qitishni xohlamaydi. Bu ertaga turmushga chiqib ketadi deydi-da, o'qishi nima kerak deydi. Bu achiq bo'lsa haqiqat. Lekin islomiy nuqtai nazardan ham qiz bola o'qigan bo'lsa, farzand bilimli bo'ladi. To'g'ri. Agar onani o'qishiga sizlar fokus qo'yadigan bo'lsak, ana unda yosh avlod o'qimishli bo'ladi. Agar biz hozir aytayapmizki, ota-onalarning fikrini o'zgartirish kerak, ota-onalar juda ham yaxshi. Ota-onalarga til tigish kerak emas.